finalga yo'l olinganligi bilan tabriklaymiz. Ko'p sonli muxlislar mana ommaviy axborot vositalari xodimlari nomidan. Men ham fursatdan foydalanib ularni tabriklayman, chunki bizga muxlislarimizni duosi bugungi mayda stadiondagi yordami juda katta bo'ldi. Men o'ylaymanki, haqiqiy bugun bayram quvonch ularga g'alaba bilan ulashdik. Bundan juda ham xursandmiz. Yi finalda ham imkon qadar bor kuchimizni berib, mana shu muxlislarimizni xursand qilish uchun maqsad qilganmiz, o'sha uchun kurashamiz. Kubok o'yinida ham. Endi o'yin haqida gapirishimiz kerak albatta. Biz o'yinni yaxshi boshladik, ko'p vaziyatlar yaratdik, lekin o'sha AGMK jamoasini golida ozgina e'tiborni yo'qotdik. O'sha uchun aytishimiz kerakki, bugungi raqibimiz haqiqatda kuchli, jiddiy edi. Biz bemalol ayta olamiz, juda kuchli raqibni bugun ortda qoldirdik. İkinci bo'limda o'zgarishlar bilan o'yinimizga o'sha kuch qo'sha oldik va natijaga ham erishdik. Nasa mana 8-chi bor finalga chiqdi va 2 bor O'zbekiston Kubogi sohibi bo'lgan. Albatta, Buxoroda bo'lib o'tadigan final uchrashuvidan ham umidimiz katta. Albatta, biz futbolchilar ham, murabbiylar ham muxlislarni bilaman, hamma maqsadimiz shu, kubokni ham qo'lga kiritish uchun bo'yatib o'tganimizdek bor kuchimizni mahorat beramiz. Sizcha raqib Navbahor bo'lgani ma'qulmi, Sug'diyona? No, ikkalasi ham kuchli raqib, men o'ylaymanki, o'sha munosibi finalga yo'l oladi. Bugungi bahsda hakamlardan norozilik tarafingiz bo'ldimi? Yo'q, men o'ylaymanki, hech qanaqa xatolik bo'lmadi, chunki o'sha vaziyatlarni ko'rib chiqib, o'zlari yaxshi hal qilishdi deb o'ylayman. O'tgan safargidek vaziyatlar menimcha bugun osongina hal qilindi. Ruzg'usadlayish keyingi paytda nasafda himoyachilar ko'p xizmat qilyapti. Gollarni ham ular kiritayapti. Hujumchilar nima ularga qachon navbat keladi? Ну, 6 ta himoyachi o'ynatganingizdan keyin qaysidir bo'lib borib gol urish kerak edi. O'sha uchun asosiy natija uchun o'ynayapmiz. Bilasizlar, o'sha standart vaziyatlarda bo'y uzun o'yinchilar juda ham hozirgi zamon futbolida kerak. O'sha uchun bunga ham ko'p e'tibor qaratishamiz. Bahrom Abdurahim qachon qaytadi o'yinga? Mashg'ulotlarga kirishdi. Men o'ylaymanki, keyingi o'yinlarga bizga yordam beradi. Oybek Bozorov Oybekniki ozgina jiddiy bo'ldi, lekin suyagiga hech qanaqa lat yemagan ekan va o'sha mushaklari qattiq jarohat oldi. Kecha mashg'ulotda o'ynalmasligini o'zi aytdi. O'sha uchun bugun qatnamaga kiritildi. Qancha o'yinda o'ziga qaytishi mumkin? Men o'ylashimcha, keyingi o'yingacha Oybek tayyor bo'ladi. Sherzod va Dilshodda 55 daqiqa o'ynatdingiz, u keyinchalik ularni almashtirdingiz. Demak, ularni o'yindan qoniqish hosil bo'lmagan, shuni hisobiga. Ну, bu sxemada o'ynaganimizda bilasizlar, butun qanotni ikkalasi yopish kerak bo'ladi, 3 ta himoyachi bilan o'ynaganimiz. Ular bugungi mana shu oxirgi o'yinlarimizda faqat qanotga javob berib, o'sha qanot yarim himoyachi sifatida harakat qilyapti. O'sha uchun ko'rinib qoldi, ancha charchagani bugungi Sherzodni ham, Dilshodni ham. Dilshodni yana o'zi ham aytdi, charchaganini. O'sha uchun biz almashtirdik. Men o'ylaymanki, Sharof bilan Zafar Murod yaxshi chiqishdi, o'yinga kirishib ketishdi. Kubok o'yinlarida umid ergashibga imkoniyat beryapsiz. Buni sira nimada? Ну, ikkalasi ham bilasizlar, terma jamoaga, Olimpiya terma jamoasiga a'zo hisoblanadi. Ozgina bo'lsa ham kechagi o'sha durang o'yinimizda vaqtni xatosi bo'ldi, bugun umidga imkoniyat berishga harakat qildik. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, Nasaf safardagi o'yinlarda ko'proq natija qayd etgan va final uchrashuvi ham Buxoroda bo'ladi, safarda bo'ladi. Demak, Nasaf statistikaga qaraydigan bo'lsak, birinchi raqamli jamoa sifatida harakat qiladi. Ну, bilasizlar, Nasaf bilan ko'p jamoalar qarshiga kelib o'ynaganda ko'proq himoyaga e'tibor qaratadi. Ko'pchilik bo'lib himoyalanadi, bu bizga qiyinchilik tug'diradi. O'sha uchun ba'zida shoshamiz, ba'zida asabiylashamiz. Bu tabiiy hol. Chunki ko'p jamoalar ko'proq himoyaga e'tibor bergandan keyin hujumda o'sha bo'sh zonalar kam bo'lgani uchun o'yinimiz qiynalamiz ba'zida. Safar o'yinlarida xohlaysizmi, xohlamaysizmi, raqib jamoamiz bizga hujum qilishga harakat qilishadi. Ochiq o'sha maydonlar bo'lsa, undan foydalanamiz. Finalda va chempionat o'yinlarida omad tilab qolamiz. Umid qilamiz, Nasaf buyur ham kubok sohibi bo'ladi, ham chempion bo'ladi. Chempionlik ruhiyati baland bo'lsa kerak. Nasib qilsin. Chempionlar ligasi bilan birga. Liga chempioni ham turibdi oldinda. Shundaymi? 3 ta front. U aniq emas, keyingi yilga-ku menimcha. Endi baribir shu yil hisobidan-da u. Bo'ldi, 3 ta frontda mana u 6 7 ta o'yin o'tkazdik liga chempioni. Keyin bu ham haqiqatda bir front. Lekin hamma frontda yaxshi ketyapmiz, ko'rsaymasin. Omad bersin. Rahmat.